O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 2597 moddasi. Opa. Stolni yangi kelgan odam yig'ishtiradi. Uka, to'xta. Hola, be. Oilani oqlashar ekanmi? Chiqarkanlarmi? Qachon chiqar ekan telefonlashdingmi? Xoliqova Qumri. Men Xoliqova Qumri azizimdan. O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksini 1-2 modda 1 qismi bilan 2 yilga umumiy tartibda ozodlikdan mahrum etilganman. Qiziq, qanday qilib mehribonlik uyiga tushib qolgansiz? Ota-onam ajrashgach, Ilohomin, oltin boshingiz omon bo'lsin. Omadingiz bersin, tanijoningiz sog' bo'lsin. Senga aytayapti bu gapni. Menga qara. Nima bo'lyapti? Agar bolg'a bilan chaqib bo'lmasa, tosh bilan urib chaqish mumkin. Tushunarli. Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Bo'ladi. Ya? Abu buvijon, pensiya oldingizmi deyman? Voy bolam, pensiya olishimga 3-4 kun bor-u. Abu muzlatgichimiz to'lib qoptimi? Pul qolmagandi shekilli. Voy bolajonim ey. Shu desang, oyini Murodjon degan kursdoshi bor ekan. O'sha xabar olgani kelib, tashab ketdi. Ha? Men ham bugun xo'jayinimdan oyligimgacha ozgina qarz olib turgan edim. 1 kilo go'sht olib keldim. Voy, o'zim erkatoyim, mehribonim. Keling o'zimga. Jonim, bola jonim, choyxonalarda odam ko'pmi? Ha, chidasa bo'ladi. Hey, o'rgilib ketdi. Ovqating tayyor. Endichi qo'l-yuzlaringni yuvib kelgin. Ovqatni yeymiz. Hozir. Ha, bo'ylaringdan o'rgilay. Ha, bola jonlarim, ey. Marapamiz ashgalkasi yo'qolibdi. Qaysi birini olding? A? Sen oldingmi? Men hayotda chekmaganman. Opa bitta zashgalkaga pas ketmaydi. I? Lekin u qadrli sovg'a edi. Qaysi birini olding? Qara, sendadir balki. Menda emas. Sen oldingmi? Qidirlaring, toplaring. Balki sendadir, a? Я тебе говорила, я не курю. Не курюмыш. Где? А, бу юрге келген хамма курить хылады. Ким олды топлари? О, янги келген. Балким сен огендерсан зажигалканы. Марапамы зажигалкасы йок алыпты. О, аны опаны зажигалкасы. Тор, кыдырыш. Мен чекмейм ал. Менге зажигалканы керек йок. Senga zajgalka kerak demayapman.
Onu kıdırıp topuş gerek de yapman. Kanı, kıdırış. Numa kılıyorsunuz? Belkim sen agendirsen. Menge karayın, men çekmeyim an dedim sizge. Bana zajigalka. Korup koyları. Marapan zajigalkasını yenge kegen alıptı. Hüttü uşa zajigalka. Yok, hiç kanı kız zajigalka korma gelme. Bu numa. Oğri eken de. Zajigalka mı? Ay, numa kılıyorsunuzlar ozu. Bunu kimdir koyup getken cayımge. Mana ko'rlari. Chekmaydigan odam. Yangi kelgan qizimizni sigaretlari. Ha! Bularni yo'qganim yo'q. Bu tuhmat. Bo'lishi mumkin emas. Seni to'shaging ostidan chiqqanini hamma o'z ko'zi bilan ko'rdi. O'g'ri. O'zingdan farishta yasama. Axir qanday qilib bu narsalar meni joyimda paydo bo'lib qoldi? Bunu bilmasam, bularını sen olgansan. Tövbe. Seni toşegin yastıdan çıktı. Yok. Bunu senler kopma gelseler, bu tuhmat. Ama seni uçer yarıma soğra. Ben uğramaz mı? Karen uğrayacak. Menge kara. Ama seni uçer. Uğrayıp kalıp yana tonu yapsam mı? Bu zaşgalkanı yanıdı. Marabamını kımat baka saat kan barıdı. O'g'irlik qilib, endi tonyapsanmi? Qani soat? Qani? Qanaqa soat? Men hech qanday soat ko'rganim yo'q. Xullas, soat uchun bizga qarsan, gunohing uchun protsent olamiz. Bundan keyin har hafta biz aytgan narsalarni keltirib turasan. Bo'lmasa boshqacha gaplashaman. Ey! Ey! Xo'sh, agar keltirmasa nima bo'ladi? O'sha Marenga borib ayt. Boshqa unaqa o'yinlar qilib odamlarga osilmasin, xo'pmi? Keyingi safar o'zim boshqacha gaplashib qo'yaman. Sen qo'rqma. Sen bizni oilamizdansan. Bizni panohimizdasan. Korkutganım yok. Menge birovni panohi kerak emas. Ja, dimog'ing osmon-ku, ha? Qutqarib qolganimga rahmating shumi? Agar hozir men aralashmaganimda butun muddat bo'yi ishlab topganing qarz bo'lib bo'yningda turardi. Keyin yurarding mushukka o'xshab. Noshukur. Yaxshilikni avvalo bilganga qil degan. Baribir vaqti kelib oldimizga kelasan. Bu yer seni onangni uyi emas, aytib qo'yay. O'rgildim sandan. Bekor qilding. Oqibati yaxshi bo'lmaydi. O'zingdan o'zing falochkani keldingmi meni yonimga? Rostdan ham noshukur ekansan. Ko'pchiramma. Bunaqa katta gapirguncha katta tishla. Kuşitsa. Nima ki buna qotiribsiz? İşte ham yok. Xohlasangiz meni nonushtamni ham o'zingizga olaling. Vay, rahmat. Juda saxiy ekanmi? Ha,
Hali yenge de opa. Bitti işini iple olmadılar. Bitti işini ya. Kanaka odam salla. Odam bu miketleri. Birontan ham udal olmadılar. Uzizam kurdiz kopa. Kumra aralaştı. Kumra aralaşmaganda o'zimiz bilardik. Bahona qilma. Bas. Ishini yopa olmaganlar senga o'xshab o'zini oqlaydi. Men qumriga o'xshab pas ketib, o'zim uni oldiga bormayman. Birinchi bo'lib. Yo'q, ey, nimalar deyapsiz? Ovqatlanib bo'ldim. Bu deyman, bugun ko'pchilikni ishtahasi yo'q o'xshaydimi? Ishtahasini biz bo'g'dik shekilli. Oshqozon 12. Xohlasa yeydi, xohlasa yemaydi. Baxtiyorova. O'zbekiston Respublikasi. Baxtiyorova senga kelishibdi. Rahbariyatdan ruxsat olishlari uchun seni roziliging kerak ekan. Bolalarim ketdim. Yo'q. Qandaydir erkak. Yaqiniman deyapti. Bolalarim boshqacha eshitlarkan a? Yaqini bu eri bo'lsa kerak. Mahkumani xo'jayiniman deyishga uyalgandir. Kechirasiz. Mabodo ismini aytmadim. Murod dedi. Yo'q. Men u bilan ko'rishni istamayman. Boshqa kimasan? Xohishing, o'zing bilasan. O'tir. Opa, sizni odam deb kelsa-yu, siz nimaga haydaysiz? Shu ham gap bo'ldimi? Hey. Nega ko'rishmayotganini sen qayerdan bilasan? Balki erdan to'ygandir. Aftiga ham qaragisi kelmayapti-ku. Bo'ldi qilinglar, Hamma o'zining ichidan o'tayotganini o'zi yaxshi biladi. Ke. Mana bu seni joying, o'tir. Agar ishlashdan to'xtasang, hammani oyligidan kesiladi. Shuning uchun to'xtamasdan ishla. Tushunarlimi? Boshla. Hay hay, bu tomon, bu tomonga. Thank you.
Alo, Shahlo opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nimaga ishxonada hech kim yo'q? Nima bo'ldi? Shahlo opa, menga dorilaringiz ro'yxatini jo'nating. Men yordamchim orqali hammasini jo'nataman sizga. Siz menga bu yerda ishxonada keraksiz. Tezroq tuzalib chiqing, opa. Arzimaydi. Xo'p, tezroq tuzaling. Xo'p. Dilbar. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Muhim gap shu masala bo'yicha gaplashib olishimiz kerak. Yuring kabinetimga. Keling, marhamat, o'tiring. Masam bilan o'tirgani kelganim yo'q. Maqsadingiz nima o'zi? Maqsadimni oldin ham aytganman, senga uylanish. Men ham oldin sizga aytganman. Meni boshimda erim bor. Sani ering yo'q. Sanda faqatgina ZAGS qog'ozi bor. Hattoki bitta uyda ham yashamaysizlar. Bunday deyishga haqqingiz yo'q. Bu meni hayotim. Haqqim bor. Chunki men sana. Bo'ldi, bas qiling, iltimos. Siz bilan bor yo'g'i kursosh bo'lganmiz xolos. Munosabatlarimiz institut davrida qolib ketgan. O'shanda amakini gapiga sen qarshi bora olmading. U aytgan odamga ergatding. Ha. Lekin men bundan afsuslanmayman. Yolg'on gapiryapsan. Sen ering bilan hech qachon baxtli bo'lmagansan. Bas qiling dedim, gapirmang boshqa. O'shanda men ahmoq bo'lgan ekanman. Sevgim uchun kurashmaganman. Lekin hozir biz ko'p-ko'p odamlarmiz. Bizga baxtli bo'lishga haqqimiz bor, Dilbar. Yo'q. Eshitibsizmi? Yo'q. Meni kap-katta qizim bor. Bo'yim baravar o'g'lim bor. Kichkina qizim erta endi maktabga chiqmoqchi. Men qanday qilib ajrashib boshqa insonga turmushga chiqaman? Odamlar nima deydi? Men nima degan odam bo'laman? Meni o'yladingizmi? Hamma ishlasin. Chaqqon-chaqqon qimirlar. Tezlash. Tezlashinglar. Voy, hali ham bo'lmadingmi? Bo'la qol. Namuncha yig'lading? Siqilavermagin, Xadir. Arzimaydi o'sha yering senga. O'rta, menga qara. Hozir senga bitta narsa beraman. Ichib olgin, mazza qilasan. Qama narsani unutasan. Xo'pmi? Faqat sen yig'lamagin, iltimos sendan. Xo'p, yaramoqdir. Ma, ich vol. Yig'ilmagin endi. Ha, go'zal. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmi? Menga qara. Telefon qilsang ham bo'lardi-ku. Mijozim ko'p edi bugun. Kechagi bergan doringdan keyin miyam ancha o'ziga keldi. Dam oldi boshim. Yoqdimi? Ko'rinishing ancha yaxshi. Endi cho'rto, menga baribir. Asabiylashmayman ham, siqilmayman ham, o'ylamayman ham. O'rto, bormi doridan? Bor. Thank you.
Hammangni dardim pul. Qachon telefon qilsam pul, pul. Ya tekin tomonlar. Axir dadasi, chiroyli uy qurib qo'yganingiz bilan ro'zg'orni eplashchi. Har kuni yeb ichish, soliqlarni to'lash. Qizingiz katta bo'lib qolgan, maktabni bitiryapti. Qizingizni bitiruv oqshomiga bitta ko'ylak olib berolmayapsiz. Ma? Ko'ylak? Qanaqa ko'ylak? Oyi! Hech qanaqa ko'ylak yo'q. Oyi kerakmas. Yalinmang. Qizim. Ye bu nima degani? Qachon sizdan pul so'radim dedi. Qachon so'ramading? Qachon so'ramading? Shu yoshgacha kirib biror marta pul so'ramaganman. Ozib yozib onam bechora bir marta men uchun pul so'radilar sizdan. Kerakmas. Onam bechora 5 yildan beri bizani boqadi. Faroshlik qilib bo'lsa ham ro'zg'orni tebratyaptilar. Bo'ldi, bola. Onda sonda kelsangiz ham janjal qilib ketasiz. To'g'ri. Katta hovli qilib bergansiz, lekin ana. Mana shu hovli sizlarga kattalik qilyapti-da, hamma gap shunda. Men bir yaxshi reja tuzib qo'ydim. 2 xonali dom olayapman. Bu hovlini sotamiz-u? O'sha uyga sizlarni ko'chirib qo'yaman. Nima? Nima deyapsiz, dadasi? Ha. Bu ishlarga kattalik qiladi-yu. Dada, sizga nima yetishmayapti? Xohlaganingizdek onamni tashlab ketdingiz. Xohlaganingizdek boshqa ayol bilan yashayapsiz. Tagingizda Captiva bor. Zo'r yashaysiz. Yeganingiz oldingizda, yemaganingiz ketingizda. Yana nima qilaylik, ayting. Qachon o'z oxirgi marta xabar oldingiz? Qizim, bo'ldi, gapirma. Harbiyayni ko'rayapsanmi? Onamga baqirmang. Menga qaranglar. Sizlarga bir hafta muhlat. Nima? Bir hafta ichida lash yuzlaringni yig'ishtirib, domga ko'chatdilar. Gap tamam, vassalom. Allohu akbar. Oyjon, siz yig'lamang. Men borman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Charchab ketdim boru. Voy, gapirma. Tanaffusga ham chiqarmaylik. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Tushunmadim. Mamma. Nimani tushunmaysan? Nima xohlaysan? Eshitgani yoki sen ham oyinga o'xshab yer tozalab faroshlikka tayyorgarlik ko'rib yuribsanmi? Menga qara, boy bo'lsang o'zingga, seni boyligingni men bir tinga ham olmayman. Uchrovasingni faroshchi bolasi, o'zingni kimni boylayapsan? Chirvanda? Menga gapirishni senga kim qo'yibdi? Pastligingni qara. Voy, shunaqa ham past bo'lasanmi? Yaqinda boygansan-da, pastsan shuning uchun. Meni onam bu yerda qilib yurgan ishi. Sanotay Moskvada ishlab yuribdi shu ishni qilib. Nima? Mamun ushab tur. O'zi dadang tashlab ketib to'g'ri qilgan senlarni. Onang ham, o'zing ham siqirt bir tinga arzimaydigan odamsanlar. Hoy, nima qilsan? Bashiringni buzqishmay qo'yvor. Voy, jojon, olmasdi. Hozir tursa bashiringni buzaman, qo'yvor. Gapingiz gapir. Nima qilib turibsiz? Gapingiz aytar. Qo'yvor. Thank you.
Igorak damım. Bu ne diyene? Bu kanaka holat, ha? Bu terbiyesiz. Kızını kamatmasam, otumu başa koyamam. Singlim, koyayım. Keçire koli. Ha, yuğri. Sotu babiras mı? Kaç on çıkadı? Polis kupayıp gittim, ha? Can singlim. Ben bu ne kaldırmayayım ben? Ustileden yazamam. Arz kılmam mı? Hürmetli otanalı. Ben sizlerle atroflice iştim. Demek geliyle bir adablik, hürmetsizlik kimiyelik. Çünkü farzantlarımız bizni terbiyemizden ol yaptı. Bizden talim askanımızda buna uruşkak, adabsız kızlaki orun yok. Kabatxan, ben sizni namunali alaçı okucu sıfatı da, yaxşı sıfatı da bilerdim. Aileyizi tanıyman, aileyizi yaxşı bilemen. Nimaga qanaqa izoh berasiz bu holatga? Og'zini yig'ishtiryursin bo'lmasa. Har xil gaplar gapiraveradi. Nima? Bu tarbiyasiz xuliganqani hozir qamatib yubormasam, Jakob odami boshini yeydi. Ayo. Menga qara, ovozingni o'chirib o'tir, hozir yomon qilaman. Bundan ham battar bo'ladi. Ana, ko'rdingizmi? Qiz ahvolini yuzi ham, ko'zi ham yo'q bu qizni. Singlim, o'zi yomon qiz emas. Kechira qoling. Jahli chiqib ketganda nima deyotganini bilmay qolgan. Buni yonini olguncha tarbiya bersiz bo'lmaydimi? Singlim, rahmingiz kelsin. Otasiz katta qilyapman o'zi. Ana. Gap bu yoqda ekanda. Nima bo'pti otasiz bo'lsa? Muziqil. Tarbiyam mana. Qizingizdan ancha yaxshi. Qo'y qizim. Jim. Xo'p, hurmatli ota-onalar. Biz bu holatni o'rganib chiqamiz. Masalani ko'rib chiqamiz. Ko'rib chiqqanimizdan keyin bunaqa agar tartibsiz o'quvchilarga, urushqoq qizlarga bizni ta'lim maskanimizda joy yo'q. O'qishdan chetlashtiramiz. Faqat meni qizim emas, ularni qizini qamataman. Voy. Singlim, agar buni yonni olsangiz, men ustingizdan vazirlikka ham yozaman. Singlim, qo'ying. Ortiqcha gap-so'z nimaga kerak? Jon singlim, iltimos qilaman. Ahmoqman. Bekor qildim. Onam bechora nima qilyapti ekan? Hay! Menga qara xayol paras. Bu yer xayol sura degan joy emas. Xayol sursang rejani kim bajaradi? Ishla. Xayolingni bir joyga qo'yib. Ishlalaring xayol surmasdan. Dilbar. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? Apellyatsiyaga bergan edim. Shuncha kutgan edim, shuncha umid qilgan edim. Hech bo'lmasa bitta moddani olib tashar deb o'ylagan edim. Endi mana shu yerlarda o'lib ketsam kerak. Unday demang. Yomon niyat qilmang. Yig'layvermang, opa. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, ishoning. Mana ko'rasiz. Shu vaqtgacha yaxshi niyat bilan yashab keldim. Lekin bundan buyog'iga yashagim kelmayapti. Umidlarim ham so'ndi. Yo'q, o'zingizni qo'lga oling. Hali kelajakda hammasi yaxshi bo'ladi. Nima bo'lsa ham umidni so'ndirmaylik. Agar umid o'lsa, qandaydir ilinch nafas olar ekan. Agar o'sha ilinch ham o'lsa, baribir inson yaxshi kunlarni kutib yashash kerak. Shuning uchun o'zingizni qo'lga oling. Yiqilgan kurashga to'ymas deyishadi. Nazoket opa, yana bir marta apellyatsiyaga berib ko'ringchi. To'g'ri aytasan. Harakat qilib ko'ray-chi.
Aslında benim ayıbım yok Dilber. Ne baktı? Benim ayıbım yok. Benim ikinci marta ayıpsız kamaldım. Benim ayıbım yok. Keçir asla yok. Bir oda otur gelen hiç kaysın ayıbı yok. Benim umuma ayıbım yok. Oldu. Tanafız tükadı. Ayıptan ayıpsızlar. İşlenler. Bolları. Hazır çay içemiz. Ana. Karnı açtı mı? Ovqat yeymiz hazır. Ana. Ana. Qara, sen yaxshi ko'rgan murabboyam bor. Ana, qaymog'am bor. Ana, choy ichamiz hazır. Issiqqina. Mana choyini ol, iç. Dildora. Dildora, choyini iç. Qara, choy sovib qoladi hozir. Turgan ichgan. Dildora, nega unaqa qilasan? Ha. Oyim qachon keladilar? Kelsinlar. Keladilar. Men ham sog'indim oyimni. Yig'lama, xo'p. Oy, qachon keladilar? Keladilar. Azgina qoldi. Faqat yig'lama. Seni bugun aylanishga boraman. Borasanmi? Oyimga boraman. Yig'lama, faqat iltimos. Az yine kaldı, keletele küçükken, yığlama iltimas. Tab turing. Ketdik. Ana, hozir maktabga boramiz sen bilan. Qani? Bormayman. Voy, borishing kerak maktabga. Ma, taqsum keyin. Yo'q. Nega unaqa qilasan? Maktabga borishing kerak-ku. Oyim borsinlar. Oyim kesala olib boradilar. Hozir men seni o'zim olib borib, o'zim olib kelaman. Oyim borsinlar. Oyim kesala olib boradilar. Yig'lavermagin. Iltimos, unaqa qilmagin. Maktabga borib kelishimiz kerak. Oyim kesala olib boradilar seni. Iltimos. Bormayman. Bo'ldi, yig'lavermagin. Maktabga kech qolamiz hozir. Oyimiz keladi, azgina qoldi. Keyin seni o'zlari olib borib, o'zlari olib keladilar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Qora atirgul serialining aziz muxlislari. Biz sizlar uchun ijod qildik. Sovuqni sovuq demasdan, issiqni issiq demasdan qo'ldan kelgancha harakat qildik. Ikkinchi mavsumi mana efirda. Ko'ring, kuzating, tomosha qiling, bahonasiz bering. Azizlar, bizga sizning fikringiz juda ham qiziq.
Komentariyalarda sizin fikringizni kutib qolamiz. Mulat video YouTube kanaliga a'zo bo'ling. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Like bosishni unutmang. Adam taşlasam kim aslida kimligini hozir gidek bilsaydim ko'zlariga qarab turib yolg'onlarini ko'rsaydim yaqin insonlarimni qadrimni yo'qotmasdim ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim balki bu sinovmi yoki taqdir peshona meni ado qilmasaydi shu kichkina xona.